Mijozlarimiz, bugun sal jaynar ham zo'r. Hop, birinchi o'rinda Citizen Radio Control, boshqa davlatdan boshqa bir davlatga o'tganda avtomatik soat vaqtlarini o'zgartiradi bunisi. Hop, keyingisi Seiko xronograf batareykali modeli va Edifice. Bular спортивный, klassik, hammasiga ketadigan modellar. 270 dollar, 340 dollar, 1400. Tissot'imizdan Perex model yashil rangda, 2 yil официальный kafolatini qilib beramiz, batareykali model. Так, Tissot Chemin Powermatic 80, запас хода 80 soat, juda ham chiroyli soat. 2 yil официальный kafolat. Buni narxi 890 dollar chiqadi. Orientdan limited kolleksiyamiz, juda ham chiroyli model, ko'rishingiz mumkin, batareykali xronograf. Тёмный синий rangi bor и oq rangi. Bular narxini kelishtirib qilib beramiz. Murojaat qilinglar, juda ham yaxshi modellar, soatlarimiz hammasi sotuvda bor. O'zbekiston bo'ylab bepul va sifatli yetkazib beramiz.